tergovchi Mirsodiqovaning manziliga g'alatiroq bir shikoyat arizasi kelib tushdi. Soatbek ismli shumtakaning ota-onasi tomonidan yozilgan arznomaga ko'ra, ular ayni damda Toshkent vaqti bilan soat necha bo'lganini bilishmas ekan. Nega desa, kimdir uydagi barcha soatlarni o'zgartirib qo'ygan ekanda. Buning natijasida esa oila a'zolarining barchasi ishga, o'qishga va bog'chaga kech qolib, rahbariyatdan rosa gap eshitib, uyatdan yer tagiga kirib ketishgan emish. Toba toba. Bunday bezorlikni kim qilgan bo'lishi mumkin? Tergovchi xonim loyqalangan suvni tinishini poylab, keyin javobini topadiganlardan. Seniz g'ava qilib turmayapsizmi, Shahina bononi? Rosa g'ava qilaman. Nega? Endi hozir aldasam tit qiladi-da, o'sha duo qilib oldim. To'g'ri. Haqiqatda gapirganingiz yaxshi. Mohina Bonu Mirmaqsudova, 9 yoshda. Bu qizaloq tergov xonasiga ikkinchi bor tashrif buyurdi. Tergovchi xonimga uning fikrlash tezligi ma'qul keldi. To'g'risini aytganda, Mohina Bonu ko'p va tez gapirish musobaqasida ishtirok etsa, shubhasiz g'olib bo'ladiganlardan. Aytishi bo'yicha singlisi bilan tez-tez urushib turadi. Negaki u o'ta xavfli. Yana bir qiziq ma'lumot. Guvohimiz Telegramning ashaddiy foydalanuvchisi emish. Seniz urib-pamb turasizmi? Unaqa ko'p urmayman. Ana. Ana ko'p urar ekan. Senim ko'rsating. Yig'lavoradi. Nega? U yomon urib turadi. Bir-bir qilar ekansizlar-da. Opa singillar ham uchadimi? O'g'il bola bo'lsanglar ham tushunardim. Qiz bola ham uradim bir-birini. Gapirishga qo'rqib ko'zingiz uzolmay turibsiz detektorimni. Hozir titilasi kula. O'rtalar orasi kuladiki. O'rtalaringiz ham kuladi. Siningiz oldida sharmanda bo'lasiz. Onangiz ko'rsalar, ha, hali men yo'g'imda singlisini xafa qilar ekan deb. Oy biradi-da. Innamillam. Otada nega urasan? Nega urasan seni? Seni u bilan do'stlashmaysan. O'zi boshladi deb aytaman. Uzoqqa o'zi boshlaydi. Qana qilib kichkina qiz o'zi boshlashi mumkin? Uyatda endi. Uni chaqirsa, men bitta qarashvarsam, uf, yana menmi? Nega boshqasini chaqira olmaysizmi deydi. A kimni chaqirmasandan boshqa sen bo'lgandan keyin qarashasan deydi, demaysizmi? Urush shartmi shunga? Lekin ikkala biz qolsa, apasi bo'ladi. Shumuramiz. Yo'q. Xavfli ekan ikkalingni qoldirishi. Lekin u bilan ko'proq vaqt ketadi-da bu bilan. Darslarni qilaman, ikkalamiz o'ylaymiz. Bir xil paytlar o'rtoqlar bilan qolib ketsam, opa bari yaxshi ko'rmaysiz deydi. Yo'q. Nima deysizki? Yaxshi ko'raman, просто o'rtoqlar bilan yaxshi ko'raman. Mani ko'proq yaxshi ko'rsangiz kerak deydi. To'g'ri, ko'proq jigarlanish ko'rish kerak, singlingni yaxshi ko'rish kerak, to'g'rimi? O'rtoqlar o'z yo'liga, o'rta. Birinchi navbatda o'rtoqlar. Singlim. Shundoq bo'lsa, singil bo'lsa. Mani o'rtoqim, singlim mani. Faqat urib turasiz-da, urib turasiz, xafa qilib turasiz. Spor bo'lib turadi, faqat spor. Unda emas. Yo'q. Beshga o'qisam, bu yo'q, bu ikki. Senga просто o'qituvchi 5 qo'yadi. O'zingiz ikkichisiz, o'qituvchingiz ayabsiz 5 qo'ygan deydimi? Sharmanda. Maktabga chiqasiz. Maktabga chiqaman. Necha sinf? 1-chi sinf. 1-chi nima? F. 1F. 1F li bormi hozir? Bizda 1A, 1B bo'lardi. A, B, V, G, D, Y, J, J, Z, I, K, L, M, N, O, P, R, S, T, F qatdi, H, B, S, yumshat belgisi, E, O, E, U, chalib ketdim. F qachon keladi? F? F keyin ekan bizani keyin. Qanaqasiga F? F alfabetda o'zi qachon? O'rta redaktor. Muhammadali Jasurov, 7 yoshda. Bu guvohimiz sentyabr oyidan boshlab poytaxtimizning 26-chi maktabidagi 1F sinfida faqat va faqat a'lo baholarga tahsil olib kelmoqda. Sinfdagi partadoshi esa E'zozaxon emish. 3 iyul kuni tavallud topganini nishonlaydigan Muhammadali 7 yoshga to'lganida robot sovg'a qilishlarini so'ragan edi. 8 yoshga to'lganda esa butun dunyoni sayohat qilib chiqishni orzu qiladi.
sizlar lotincha belgilagansizlar. Lotin alfabosi bo'yicha. Men qo'rqib ketdim-a. Bizaniki ruscha. Birinchi F o'quvchisi Jasurov Muhammadali. Jasurov Muhammadali qaysi maktab? 26. 26, xuddi bir 10-chi marta so'rayotgandek 26. Jahl bilan. Etishlar qani? To'kilishdi. Nima qanaqa to'kiladi? Nima qilinchi? Yomon ham to'kildi, lekin chiqmadi. Detektor taqing etgan joy. Esimizda yo'q detektor. Nimaligini bilasan? Nima qiladi? Yolg'on gapirsa o'zi detektorlaydi, bilaman. Bilasmi shu qilib? Boshladik. Muhammadali yolg'on gapirib turadimi? Kimga? O'rtoqlarimga bir xillada oyimgiligi gapirib turaman. Adizlarga yolg'on gapirasizmi? Gapirdiraman. Nima deb yolg'on gapirasiz? Esimdan chiqib qoldi. Esizda ekan. Tishlar kim qoqib oldi? O'zi to'kil tishda qimillab turganimdan. Har kuni tishingizni yuvish esdan chiqmaydimi? Bir xillada yuvaman, bir xillada yuvmayman. Unda esdan chiqarkanda? O'shaning uchun ham to'kilib ketganda, agar har kuni yuvganingizda bunaqa to'kilmasdi. Maktabga har kuni o'zingiz xohishingiz bilan kelasizmi yo majbur bo'lganingizdanmi? Majbur bo'lganimdan. Maktabga borish yoqmaydi? Yoqadi. Bir xillada yoqadi. Bir xillada yoqmaydi. Qanaqa payt yoqadi-yu, qanaqa payt yoqmaydi? Maktabga borgim kelsa, borgim kelib ketadi. Borgisi kelmasa, borgisi kelmay qoladi. Maktabda o'rtoqlarni xafa qilib turasizmi? Bir xillada xafa qilaman. Nima qilib xafa qilasiz? Bir xillarni uraman, bir xillarni jinjilayman. Shunaqa yomon odatlaringiz bormi? Jon, unaqa emas. Qaysi o'rtog'ingiz ko'proq xafa qilasiz? Bir xillada anaqa. Ezozani xafa qilaman. Nega? U yonimda o'tiradi, qiz bo'ladi. U men turib olsa, men uni urardim. Uraman. O'g'il bola qiz bolani urish mumkinmi? Nega unda urasiz? O'zi anaqa turib olsa, yoshim noto'g'ri chiqib qoladi. U atay turtmasa kerak, atay turtadimi? Bilmayman, atay turtsa kerak. Yo'q, atay turtmas ekan. Keyin kechirim so'raydi. Kechirim so'raydi. Kechirim so'raydimi? Siz urganingizdan keyin kechirim so'raysizmi? Yo'q. Shunaqa yomon bola menga hozir guvohligi keldimi? Sharmanda-ku. Voy. Etishadi ertaga ana tergovchi Mirsodiq qilgan guvohlar qizlarni urar ekan, keyin kechirim so'ramas ekan dedi. Sharmanda, unaqa guvohlik kerak emas menga. O'rtoqlarimdan kechirim so'rayman. Nima qizlardan kechirim so'rash qiyinmi? Oson. Nima so'raymiz unda? So'rayim, kelmaydi. Nima qilgisi keladi? O'g'il bola o'rtoqlaringizdan o'zingiz qo'rqasiz-da, o'shancha kechirim so'raysiz. Ezozadan qo'rqmaysiz, o'shancha kechirim so'ramaysiz, to'g'rimi? Deydi. Sinfingizda eng kuchli bola kim? Lekin bitta qiz bor. Eng kuchligi qiz bolami? Anaqa-da. Kim edi ismi? Direktor qizi edi, kim edi? Direktor qizi? Boshlanishi yomonmas. Direktor qizi edi. Manda lilikani oladi, temirli. Hammani urib chiqmoqchi bo'ladi, urmaydi. Nega? O'zi? Nimaga urmoqchi bo'ladi u? Bilmayman. Maktabda ham direktorlik qilgisi kelsa kerakdir-da? Bilmayman. O'qituvchilar indamaydimi u direktor qiziga? Nega? Bilmayman. U direktor qiz bo'lgani uchun indashmaydi. Yomon qildingiz, lekin direktor qizi oti nima? Hozir esimdan chiqib qoldi. Endi tishlar nima qilamiz? Har doim bunaqa tishlar bilan yurmaysiz, ertaga uylanish bor, o'qishga kirish bor. O'stiraman. O'stirasizmi? Bu tevursangiz, tevursangiz bu o'sishi muammo-ku. Namuna Jo'rayeva. Qalaysiz? Yaxshi, rahmat. Yaxshi keldingizmi? Bizdan sog'inib qolmadingizmi? Anchadan beri ko'rinmaysiz. Sog'indim. Sog'indingizmi? Ja, bugun bitta guvohlar azgina guvohlik qila olmayaptiz, chopib keldingiz. Namuna Jo'rayeva, 9 yoshda. Tergovchi xonimning o'ng qo'li. Eng qiyin jinoiy ishlarni ochishda ham bu qizaloqqa yetadigan yo'q. Maktabda a'lochilar qatorida. Mana bugun ham 5 ta fandan 5 baho olib, uyga tez borib, keyin tergov xonasiga shoshilib keldi. Qiziq, Namunaxon bularning barchasiga qanday qilib ulgurar ekan? Hay, endi tergovchi xonimning o'ng qo'li bo'lish oson emas-da.
kimligi yolg'on gapiryapti? Nima deb yolg'on gapiryapti? Nima majbur qilyapti yolg'on gapirishga? Boshladik. Ko'proq o'rtalarga yolg'on gapiraman. Bu savol oddiy savol bo'lib qoldi sizga har kelganingizda o'ylamasdan ham javob berib olsang, o'rtalarimga yolg'on gapiryapman. O'rtalarimga ko'p yolg'on gapiraman. Yulduzlik kasali qiynab qo'ymayaptimi? Yulduzlik kasali. Nima yulduzlik kasali emasmi? Endi bildim. Nima ekan yulduzlik kasali? Odamlar mezimaydigan ekan. Ana. Men bilmasdim de shunda qanday borganman. Hozir yulduzlik kasaliga uchramadingizmi? Yo'q. Ya xudo, chiqir-chiqir nafas oling. Bu detektor alda bo'lmaydi. Men tanish bilish bo'lib qolgan bo'lsanglar ham kelish bo'lmaydi. Pora olmaydi. Lekin ko'p maktabdagilar rasmga tushib ketadi. Rasmga tushib ketyaptimi? Ana. Hamma gapiradi. Sen guvohmanga chiqqansan, ha, sen guvohmanga chiqqansan deb. Xo'sh. O'shanda qanaqa chizda nimalar o'tadi? Masalan, menga aytib, tergovchi Mirsodiy qilib siz mazza qilaman. Mana shu namuna emas deyma. Aytasizmi, men o'sha zo'r TV'dagi namuna xonman deysizmi? Bu ketishda aniq sizni shu o'zimni joyimga o'tkazib ketsam kerak. Bunaqa ko'p kelib guvohlik qurishingizdan. Oldin ko'rsatuvlarimizda qatnashgansan bir marta. Xo'sh, qalay? Ko'raman har kun. Kusib turaman, qachonman bo'laman, qachonman bo'laman deb. Anonslan ko'rib, qism toshlaysiz ko'ribdim. Voy, hamma ko'rdi. Etdi voy. Bu kim bu voqina bu? Ke uy erta, erta o'qishga, erta erta o'qishga kelsa, nima bo'lar ekan dedim. Ammo aytadi, unga nimadir podarok tayyorlash kerak dedi. Ha, sizga hali zo'r chivida chiqqaningizga sovg'alar berishyaptimi maktabda ham? Yo, prosta men maktabda atletchitsaman-da, yaxshi o'qiyman. Hammada 5 o'qiyman. Yo'q-e. O'shaning uchun meni guvohmanga chaqirishdi dedingizmi? Yaxshi o'qiganim uchun. Ishtaqa desam, yo, ishonmayman sizga. To'g'ri, bizlarga kichilar ham chiqib turadi. Yomon o'qiydiganlar ham chiqib turadi. Mohina bolani hamma baholar 5 mi? To'g'ri bo'lib turadi, lekin hammasi 5 bo'lish. A, unda nimaga men atletchini aytsam-a? Atletchitsam-a, prosta to'g'rilar bo'lsa, to'g'rilasa bo'lasa, bu ko'p bo'lsa, o'rtacha xop dedi. Ha, keyin to'g'ri to'g'rilab olasiz tezda. Mohina bolani onasini xafa qilmayaptimi? Qilaman, lekin oyim aytadi, avayli, avayli deb. Va oyimni o'zi yosh ko'raman. Xafa qilib tursam, baribir xafa bo'lmaydilar menga. Kechiraveringlar. Muhammad ali bizaga shunaqa ish kelib tushgan. Bitta bolani uyda soat o'zgarib qovurar ekan-da. Osma soatlar bo'ladi-yu, osma soatlar, qo'l soatlar, telefon soatlar, hamma soat o'zgarib qolar ekan-da. Ishga kech qolishayotgan ekan. Necha kundan beri o'sha uyi egalari. Nima deb polis? Kim u soatni o'zgartiradi? Nimaga o'zgartiradi? Bilmayman. O'ylab ko'ring, sizlarning uyda kim shunaqa ishlar qiladi? Hech kim? Sizlarning uyda umuman unaqa yomon ishlar qilinmaydimi? Men qildiraman. Nimalar qilib turasiz? Nima turlar qilardim? Masalan? Masalan, oyimga gap qaytarardim. Oyimni urardim bir xillada. Oyilarni ham urasizmi? Keyin kechirim so'rayman. Sharmanda endi kechirmingiz nima qilinglar endi urganingizdan keyin. Onalarni urish mumkinmi? Bu mening onamni ko'rganmisiz? Yig'laganmisiz? Hamma yig'lab ko'radi-ku ko'rsatuvni. Bu yig'laganlar har kuni. Har kuni ko'r. Shu ko'rsatuvni ko'proq ko'ring. Xo'p. Sizdagi uradigan bolalarga u ko'rsatuv. Keyin urmaydigan bo'lasiz. Xo'p, bu joyingiz xafa qilib turasizmi? Ikki marta chiyilladi. Ikki marta chiyilladi. Men bilmadim. Bilar ekansiz, xafa qilar ekansiz bu joyingizni. Nima ishingizga xafa bo'lalar bu joyingiz? Men ularni ishini qilmasam, ular menga baqirsalar, men ham xafa bo'laman, ular ham xafa bo'ladilar. Nima ish buyuradilar? Qo'shuvlarni olib kel, ana ularni yig'ishtir desalar, men yo'q deyman-da, keyin ular xafa bo'lib qoladilar. Endi yo'q deyish kerak emas-da. Xo'p. Yana bir marta bu mening onamni ko'ring, xo'p? Bu yuzni ham keyin xafa qilmaysiz. Birinchi marta ko'rganingizda o'zingiz xafa qilmaysiz, keyin bu yuz xafa qilmaysiz. Keyin qizib olaman. Keyin qizib, ay yashay, ana o'ziga kelib olasiz. Ha, shunday qilib tarbiyalab olaman. Maktabda nima gaplar? Baholaringiz qanaqa? 5 emas. Qanaqa 5 mi? Bugun 5 deb 5 oldim. Nima fanlarda?
anaqadan chechenyadan oldim, matemdan oldim, keyin anaqadan oldim, nima deydi, angliskidan oldim. Endi har bitta beshingizni nima uchun olganingiz aytingchi, qani chechenyadan nima oldingiz? Chechenyadan referatga oldim. Nima mavzu? Alisher Navoiyniki. Nimalar o'rgandingiz Navoiyda? Navoiy nechinchi yilda tug'ilgan, boshqa narsalarni? Qani nechinchi yilda tug'ilgan ekanlar? Men yozganman-da, kserikopiyaga o'qib berganman, yodlamaganman. Ishingizni qolmadimi 1400? Bilmayman. 1400 nechidir de. Shu bilmagan darsingizga referatingizga 5 qo'yib berdim o'qituvchingiz. Bo. O'rtog'im bilan aytdim-da. Bo'lmadi. Unaqa 5, u halol 5 bo'lmaydi, Namunaxon. Faqat referatga quruq yozib kelsangiz, o'rganmasangiz, yodlab olmasangiz, g'alati-yu. Endi yodlab kelaman. Xo'p, keyingi 5 ingliz tilidan. Ingliz tilidan, angliskidan, ana slavada. Qani nima o'tdingiz? Din rojdeniya, xos ismimdan chiqib ketdi. Happy birthday nima bo'ladimi? Happy party bo'ladi. Happy party bo'ladimi? Tug'ilgan kuni u? Bilmadim. Xo'p, yana nimadan 5? Keyin matematikadan. Matematikadan domashniyni oldim. Xo'p, nimalar yechib keluvdingiz? Uni ham bilmaysiz, adingiz qilib berganlar yo qilib berganlarmi? Yo, unga emas, doskaga chiqdim-da, shanga qo'yib berdilar. Xo'p, doskada nimani hal qildingiz? Shuniroq, anaqa qildim dedi. Jede, primeri bilan zadacha qildim-da. Voy, o'sha de deb ancha yomon bo'lib qopsiz. Nega? Aniq tiniq gapirish kerak-da voqealarni. Tergovchini oldida. Kech payt nechida uxlayapsiz? 9da. Oxiri ko'radigan narsangiz nima televizorda? Etolmayman. Nega? Hamma narsani ko'raman. Masalan? Hamma seriyada. Serial? Ha. Qaysi seriallarni ko'rasiz? Anaqa, nima deydi? Gullar strobi, keyin 18+ku. 18+ ma qaramayman bularga. Bunga qaramaysiz, biz bekor yozamiz ham televizorda. Har birta ko'rsatuv tegi. Siz shunda guvohmanni ko'rishingiz kerak-da, uxlashingiz kerak. 18:00da guvohman bo'ladi. Siz soat taqib turasizmi? Unaqa ko'p soat taqmayman. 10 soat yoqmaydi menga. Nimaga yoqmaydi? O'zimda telefon bormi, nima qilaman soatni? Hozirgi telefonda soat bor-a? Shart emas. Telefoningiz qanaqa, sensorlimi? Telegramingiz bormi? Instagramingiz bormi? Yo'q. Facebookingiz bormi? Yo'q. Odnoklassniki? Yo'q. Xudoga shukr. Faqat Telegram. Oldi bo'lga Instagram kim o'chirib tashlagan? Nima qilaman dedi? To'ppa to'g'ri, kichkina qiz Instagramda nima bor? Telegramda nima qilasiz? Prosta yo'da o'rtalarim bor, yo'da o'qiyman anaqalarni. Anaqa klassimda guruhpasi bor-da, o'sha yerda o'tiraman. Nima deb o'ylaysiz? Vohina buvani qo'l soati bilan osma soatda nima farqi bor? Osma soat. U uyingizda osma soat bormi? Qayerda soat osib qo'yganmisiz? Yo'q. Hammada telefon bor, nima qilaman soat? Hozir hech qanaqa osma soat yo'q, qo'l soat yo'q odam. Qo'l soat oyim taqadilar. Bugun taqib keldilar bugun. Menga taqma ochdilar, menga to'g'ri kelmadi. Bugun yangi osma soat oldim. Osma emas, qo'liga. Qo'liga qo'l soati. Taqib kelmabsiz-da, jam mavzuga. Yo'q, qotdim menga. O'z oyingizning kiyimlarini so'ramasdan yoki bo'yinadigan narsalarni so'ramasdan olasizmi? Bo'yinadiganlarni deyman. Deysizmi? Ha. Nima ishlatasiz? Tush burka surib qo'yganman. Bilib qoldilar. Ko'z ochmayapman. Qanaqa bilib qoldilar tush sursiz? Yo, tush emas. Ha. Pomada surdim. Takoy bescvetniy pomada bo'ladi-ku. Rangsiz. Ha. O'shani surdim. Keyin? Keyin nima? O'n bilib qoldilar qanaqa? Keyin? Keyin o'chirib tashladim. Keyin? Bo'ldi, yurardim. O'shmadilarmi? Yo'q, endi bari o'chirib tashlay, jinni bilsam dedim. Hoy, to'g'ri. Agar qizil pomadalarni surdim bir kun, ayam bo'lib qoldilar. Keyin nima bo'ldi? Lablari qizarib ketdi, yur, doktorga olib beraman. Uni pomada deb o'ylamaganlar, lab bo'yog'i deb o'ylamaganlar. Pomada bo'ldi, bunda sochiqda qilib ko'rganda pomada ekan. Shunda doktorga olib bormabdilar deb, bir ukol qilishardi, keyin pomada surmaydi ham bo'lardingiz. Kechki payt nechida uxlaysiz? Birlada. Birgacha nima ish qilasiz? 9 yosh. Hali 9 ga ham to'lmagan qiz. Chizaman. Chizasiz? Nima chizasiz? Odamlar chizaman. Keyin nima qilasiz bu odamlarni? O'zi bir papka bor, o'sha yerga solib, o'rtalariga ko'rsataman. Rasm chizishni ko'rasizmi? Rasm. Bizga foto robot chizib bersangiz bo'lar ekan, o'sha soatni kim o'zgartirgan, nimaga o'zgartirgan vaqtini.
shubhali odam bormi o'z xayolingizda? Kim shunday ishdan qilishi mumkin? Masalan, siz maktabingizda, oilangizda, mahallangizda. Xursand bo'lishi mumkin. Xursand? Ha. Kim u? Babur o'tiradigan bola. Qanaqa bola u? Narsalari bo'ladi, telefonni bir kun yashirib qo'ygan. Yo'g'i. Shunaqa ham bo'ladimi? Keyin qanaqa topdingiz telefoningiz? Uni urib tashlab keyin berdi. Urib tashladingizmi uni? Ha. Boshqachasiga ish bitmadimi? Keyin qo'yib urdim. Yo'q, bermaydi, aytmaysiz. Yomon bola u. A, yo'g'i. Qo'rqmaysizmi yomon boladan? Qoyali. Tergovchi xonim har ehtimolga qarshi devordagi qo'lidagi hamda telefonidagi soatni tekshirib to'g'irlab oldi. Kech qolishni va kech qoladiganlarni yoqtirmaydigan Mirsodiqova tergov ishini guvohlar soatni qay darajada bilishlarini aniqlashdan boshladi. Qiziq, oxirda nima bo'larkin? Bir tomchi suv chumoliga daryo nima qiladi? Uni ustiga tushadi. Ichadi uni. Ko'tashar. Oqadi. Qari bilganni kim bilmaydi? Kichkina? Men bilmayman. Yoshlar bilmaydi. Sayoz daryo shovqin oqar, chuqur daryo nima qiladi? Oqadi. Tez. Sekin oqar. Qarz olgan qochar. Qarz bergan nima qiladi? Keladi. Oldiga kelib pulni beradi. Qochmaydi. Yuguradi orqasida. Ko'p qarz berib ko'rganmiz odamlarga. Yo'q, men qarzli qilmayman. Telbaga podshoh ham nima qiladi? Uchadi. Salom beradi. Ish yuradi. Stolning sherigidir u, ayirib bo'lmaydi. Stol? Kreslo? Stol. Har qanday baland qavatga eltib qo'yar bir zumda. Nega? Lift. Zina. Uydan ishgacha 1000 qadam, ishdan uygacha 1 qadam. Uydan ishga 1000 qadam. Ishdan uyga? Ishdan uyga 1 qadam. Uydan ishga 1000 qadam. Uydan ishgacha 1000 qadam, uydan ishgacha 1 qadam. Uydan ishga 1000 qadam. Uyga ishga 1 qadam. Uyda ishgacha 1000 qadam. Ishdan uygacha 100 qadam. Uydan ishgacha 1000 qadam, uydan ishgacha 100 qadam. Seshanba. Seshanba. Abnesesh? Qoyil. Seshanba. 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 Chikiz bilan qog'ozingiz yo'q? Yo'q, yo'q, o'zingiz miyada. Seshanba. Abashba. Bilmadimi? Soat. Taos. Soat. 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 Atos. Soat. Teskarisiga nima bo'ladi? Tavonama. Globus. Globus? Subuk? Subolk. Globus. Globus. Bus. Suba? Glob. Bus glob. Ne? Линейка. Линейка. Акрил. Акрил. Гувохман. Гувохман. Нам. Аха, оқимас. Мау тоқма, бу қиз мен оқиди. Бух, бух, гу. Энди Лайла келди, ойини биласизми? Ҳа, биламан. Бошладик. Лайли келди. Тухм қўйди. Сони нечта? Айтинг. Tezda di. Tezda. 5 ta. 1 2 3 4 5. Yutqizdingiz. Layla keldi, tuxum qo'ydi. Soni nechta? 10 ta. 10 ta, xo'p. 1 2 3 4 5 6 7 8 9
O'n. Tortib olish kerak edi. Yutqizdingiz. Lalak. Keldi. Qo'ydi. Sana. Nechta? Ayting. 10 ta. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. Siz qizdingiz. Tashrif uchun rahmat. Hay salomat bo'ling. Hay. Mirsodiqova, Mirsodiqova. Soatga bir qarab qo'ying. Ay, ish kuningiz tugaganiga 10 daqiqa bo'ldi-ku. A, tezroq uyingizga borib, faqat va faqat Zo'r TV'ni tomosha qilib hordiq chiqaring. Demak, bugungi tergov ishi yopiq, shikoyatga esa o'rin yo'q.